Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun birinchi darsimizning ikkinchi qismi bo'ladi. Bu qolip asoslarini o'rganamiz. Qolipda ikkita asos bor. Core va cavity. Ya'ni core male part, qolipning male part qismi, cavity esa female part qismi bo'ladi. Female part qismi. Yani ikkalasini bir-biriga birlashtirsak parting line hosil bo'ladi. Parting line nima? Parting line markaziga chiziq. Mana markaziga chiziq parting line bo'ladi. Mana shu parting line bir-biriga birlashsa, mana shu markaziga chiziqqa parting line deymiz. Xo'p. Ikkinchisi mold asoslar. Mold asoslari. Mold base parts bo'ladi. Mold base parts ya'ni qolipning asosiy qismlari deb tarjima qilinadi. Mold base parts. Qolipni asosan ikki turga bo'lamiz. Fixed half, ikkinchisi moving half. Qolipning uzunligini mold height deymiz. Yana bir nomi shut height. Xo'p. Biz top plate va bottom plate ni sinfga joylashtiramiz. Mana bu qismini top plate va bottom plate ni sinfga joylashtiramiz. Xo'p, cavity ya'ni fixed halfning ikkita qismi bor, top plate va cavity plate. Cavity plate ning insertlarini, ya'ni qismlarini top plate ga mahkamlaymiz, ya'ni top plate ga qo'tiramiz. Va top plate ni, ya'ni stanokning fixed half qismi, ya'ni harakatlanmaydigan fixed half, harakatlanmaydigan qismi deyiladi. Injection molding ning fixed half qismiga joylashtiramiz. Core plate insertlarini esa bottom plate qismiga joylashtiramiz. Va moving half, ya'ni moving half degani harakatlanuvchi qismi, ya'ni injection molding ning moving half qismiga bottom plate ni o'rnatamiz. Xo'p, biz simple oddiy qismi bor. Ikkita qismdan iborat, cavity va top plate qismlardan iborat. Xo'p. Bularni har bittasi uchun alohida, ya'ni materialdan foydalanamiz, ya'ni temir materialdan. Misol uchun cavity plate bilan core plate ga P20 dan foydalanamiz. P20 dan foydalanamiz. Bu ya'ni pre-hardened steel deydi, ya'ni oldindan qotirilgan, ya'ni oldindan zakalka qilingan material deyiladi. Va yana bittasi H13 materialdan foydalanamiz. Ya'ni H13 materialdan foydalanamiz. H13 qayta zakalka qilsa bo'ladi. Yana bir marta zakalka qilsa P20 dan ham qattiqroq bo'ladi. Masalan, P20 da 10 mingta mahsulot chiqadigan bo'lsa, aniq razmer ichida 10 mingta mahsulot chiqadigan bo'lsa, H13 da 30 mingtadan ko'proq chiqadi. Faqat yana bir marta zakalka berganimizki, zakalkadagi bu materiallar sinuvchan bo'lib qoladi. O'ta ko'p zakalka qo'ymaslik kerak. Mana sinuvchan bo'ladi. Sal qattiqroq zarba desa ham sinib o'zining shaklini yo'qotib, xolos qovun bo'ladi. H13 iloji boricha ko'p zakalka qo'ymaymiz. Bu o'ta mumkin emas narsa. Xo'p, top plate ya'ni top plate va bottom plate uchun MS ion materialdan foydalanamiz. MS materialdan foydalanamiz. Ion materialdan foydalanamiz. Bu yumshoqroq material. Biz eslab qoling, ya'ni mana cavity va core plate narsaga tegib turadi, ya'ni eritilgan
Plasmasi mana shu yerda narsani oladi, shakl oladi. Cavity va core plate'ga tushib, plasmasi eritilgan plasmasi shakl oladi. Ya'ni bizga eritilgan materialga tegmaydigan qismlarga biz qattiq P20 H13 materiallardan foydalanishimiz shart emas. Shart emas. Mana MS materiallardan foydalansak bo'ladi. Bu unchalik qattiq material emas. P20 H13 materiallar. Taka qattiq material emas. Mesela backplate uchun ham MS materialdan foydalansak bo'ladi. Spacer uchun va ejector plate va ejector backplate. Bular harakatlanuvchi qism. Ya'ni mahsulotni chiqarishga javob beradi. Ejector plate va ejector backplate. Biz C45dan foydalanamiz. C45 materialdan foydalanamiz. Bu harakatlanib turadi, shuning uchun MS materiallar qattiqroq bo'lishi kerak. Tushunarli? MS materiallar qattiqroq bo'lishi kerak. Hop. Tushundingmi? Va bizda child part qismlari bor. Child part nima? Hop. Bu child part. Ana tepasida yana anaqa narsasi bo'ladi, chizishni ham yo'rdim. Bu sprue bush. Bu ham narsaga tegib turadi. Ismi nima desa? Eritilgan, ya'ni materialga tegib turadi. Bunga ham P20 dan foydalanamiz. P20 dan foydalanamiz. Mana loketing uning. Bu eritilgan materialga tegib turmaydi. Shuning uchun MS materialdan foydalansak bo'ladi. Yana bir qismi. Voy. Yana bir qismi mana bu yerga joylashadi. Hop. Mana bu yerga. Bu yerga. Ya'ni bu narsa deyiladi. Ismi nima desa bo'ladi? Mana chizmasi, rasmi. Pictures ganiydi. Mana. Guide bush va guide pillar. Bu nima ish qilib beradi? Mana cavity plate va core plate'ni markaz chizig'iga o'rnatishga yordam beradi. Guide pillar va guide bush. Bular uchun bu uchun EN 35 yoki EN 353 materiallardan foydalanamiz. Guide pillar va guide bush uchun EN 35, EN 353 materiallardan foydalanamiz. Buni bu ham harakatlanuvchi qism qattiqroq bo'lishi kerak. Ya'ni child part bilan asosiy qoliplarni tushundinglar. Xo'p. Tushunmagan joyinglarni kommentariyaga yozsanglar tushuntirib beramiz. Hop. Polymer shrinkage. Bu gram santimetr kub deydi, ya'ni zichligi, density, ya'ni zichligi. PP homopolymer. PP homopolymer, ya'ni PP materiali bor, ya'ni plastik materiali bor. Uni zichligi 0.90 dan 0.92 gramgacha. Ya'ni 1 santimetr kubda 0.90 dan 0.92 gramgacha bo'ladi. Unga PP ga 30 gram JF materialdan qo'shadigan bo'lsak, u 0.97 dan 1.14 gramgacha bo'ladi.
bu esa shirinkicha molding shirinkicha, ya'ni qisqarish qiymati. Bu qisqarish qiymati hamon o'zgaradi. Ya'ni buni oralig'ini bo'lmaydi. Buni o'tgan darsimizda tushuntirganmiz. O'tgan darsimizda, ya'ni bu birinchi darsimizning ikkinchi qismi, u birinchi darsimizning birinchi qismida buni bo'lmasligini va nima ish qilsa buni topilishini aytilgan. Xo'p. Buni 0.2 ni 0.8 ni o'rtasiga qilib, masalan 0.5 yoki 0.4 qilib bersa, aynan razmer chiqmaydi. Masalan, aniq razmer talab qilmaydigan detallar bo'lishi mumkin. Buni bo'lasizmi, bo'lmaysizmi? Farqi yo'q. Uni agar bitta detalga shuni tushadigan bo'lsa yoki razmerlari aniq chiqishi kerak bo'lsa, uni o'tgan darsimizda tushuntirilgan qanday qilishligini o'sha darsimizga o'tib tushib olishinglar mumkin. Bu ya'ni materiallarning zichligi, ya'ni 1 gram santimetr kubda 0.90 dan 0.92 gramgacha bo'ladi yoki jef qo'ysa 0.97 dan 1.14 gramgacha bo'ladi. Xo'p. Yana bir injection. Bu injection molding. Bu injection molding. Injection moldingni 30 tonaligi bor, 50 tonaligi bor, 80 tonaligi bor, 100 tonna, 100 va 150 tonali injection moldinglar bor. Xo'p. Bu nima degani? Bu 100 tonna capacity, ya'ni qisish quvvati. Buni nimaga, ya'ni qissan uni mana qisish quvvati, ya'ni moving half bilan fix half bilan qisish quvvati. Buni injection pressure, ya'ni injection bosimiga qarshi ishlatiladi. Ya'ni shuni ushlab turish kerak. Mana bu material kirganda buni o'chirib ketmasligi uchun mahkam ushlab turish kerak. Bu quvvat 30 tonna, 50 tonna bu maksimal kuchi bilan qisish quvvati. 30 tonna, 50 tonna, 80 tonna degani bu maksimal qisish quvvati bo'ladi. Tushunarli-ya? Mana bu qism mold clamp unit, ya'ni qolip qisish qismi. Bu die and mold unit, ya'ni biz qolipimizni shu qismga o'rnatamiz va bu yerda ishlaydi. Bu yerga o'rnatganimizdagi ob'yomda, ya'ni komponentimizni, mahsulotimizni ishlab chiqaramiz. Bu injection unit, ya'ni materialni kiritish, ya'ni materialni impression nima? Mana bu impression deydi. Mana shu chiziqqa impressionga ya'ni plastikni kirgizadi. Bosim bilan kirgizadi. Bu injection unit shu vazifani bajaradi. Mana bu qismiga plastmassa qo'yadigan plastmassamizni qo'yamiz va eritadi, qo'yadi. Hop. Bu esa injection molding process. Injection molding process nima? Bu cycle time. Cycle time degani, ya'ni birinchi biz plastikni to'ldiramiz. Ya'ni plastikni quyamiz, ya'ni filling qilamiz. Ikkinchi pack and hold. Ya'ni ushlab turamiz. Ya'ni plastikni to'ldiramiz va ushlab turamiz. Va sovutamiz. Plastikni sovutamiz va ya'ni ochamiz va tayyor mahsulotimizni chiqaramiz va yana yopiladi va shu narsada davom etaveradi. Ya'ni mahsulotimizni shu jarayonda davom etadi. Bu shu cycle time deydi. Ya'ni mahsulot ishlab chiqarishimizning vaqti. Tushunarli-ya? Hop. Mana bu two plate mold. Ya'ni bunda bitta parting line bor va lekin buni narsa chiqindisi bor, feed sistemi bor. Mana feed sistemi bor. Masalan bizda shunday detal bor deylik. Shunday
ikkita tomonda detal bor. Xo'sh. Mana material kanal orqali keladi. Ikkita tomonga, ya'ni plastik quyiladi-yu, ikkita tomondan uni komponentni o'rniga keladi. Va biz qolipni qilib bo'lganimizdan keyin bularni ajratishimiz kerak. Bu two plate, ya'ni ikkita plitali qolipni kanalini ajratishimiz kerak. Ya'ni mahsulot tayyorlab bo'lingandan keyin ularni ajratish kerak alohida. Ya'ni bunda bitta parting line mavjud. Lekin chiqindisini biz qo'lda ajratamiz. Shunali ham kanallarni ajratishimiz kerak. Mana shu feed system bo'ladi, shuni ajratishimiz kerak. Shunali bo'lyapti. Bu ikki plitali qolip. Hop, yana bittasi. 3 plitali qolip. 3 plitali qolip nima? Bu avtomat chiqindisini, ya'ni feed sistemini ajratadi. Buni ajratish shart emas. Bunda ikkita parting line mavjud. Ikkita parting line mavjud bo'ladi. Bittasi komponent tayyorlash uchun, bittasini feed system uchun, ya'ni chiqindisini ajratib, o'shanga ushlab turish uchun. Hop. Yana biri. Hot runner mold. Ya'ni bu chiqindisini ergan holatda ushlab turadi. Bu ya'ni bunda chiqindi chiqmaydi umuman. Bunda chiqindi chiqmaydi. Buning uchun alohida uskuna kerak, alohida sinola kerak. Ya'ni bunga alohida narsalar kerak bo'ladi. Hot runner mold bunda chiqindi chiqmaydi. Bu fat komponentni o'zini chiqaradi. Chiqindilar mana bu yerda alohida ergan holatda turadi. Shunali-ya. Ya, qayerga kirib qoldik? Qop. Ya, lifter molddan oldin lifter mold. Mana bu slider mold. Bu nima? Masalan, komponentimizda external undercut bo'lsa, external undercut buni alohida bu qolip uchun ham dars aylaymiz. External undercut bo'lsa, buni chiqarish uchun alohida slider yoki sidecar kerak. Ya'ni qolipimizga o'rnatamiz. Ya'ni buni external undercut komponentimizda external undercutga ega bo'lsa, biz slider yoki sidecardan foydalanamiz. Bunda external undercutni chiqarish uchun, external komponentimizga external undercutni chiqarish uchun slider yoki sidecardan foydalanamiz. Shunali-ya. Hop. Yana biri lifter mold. Lifter mold nima? Bunda komponentimiz internal undercutga ega bo'ladi. Internal undercutga ega bo'lsa, internal undercutni chiqarish uchun bu lifter mold lifterdan foydalanamiz. Internal undercutni chiqarish uchun. Shunali-ya, bu qolip uchun ham alohida dasturlaymiz. Bu ya'ni nechta qolip turi mavjud degan savolga bu javob. Ya'ni bizda 5 tacha sanab o'tdik. Shuncha qolip turi bizda mavjud. Shunali bo'lyapti. Hop. Bugungi darsimiz tugadi. Hammaga rahmat. Agar tushunmagan joylaringizni yozsangiz, iloji boricha qo'lga kelgancha tushuntirib beramiz.